Uh, jamhuriyat tizimi qo'llaganidan keyin shu uh, sobiq havoiy uh, kuchlar plyotlari tikuvcharlarni albatta o'zbekistonga olib o'tdi va u uh, soni yigirma ikkita shu harbiy uchoq va yigirma uh, to'rtta tikuvchar bo'lgan ular orasida supartukoni va uh, bloko kabi uchoq va tikucharlar ham bo'lgan albattaki mana shu uch yildan beri bu borada shu xabarlar chiqarilgan bayonotlar chiqarilgan ham tolibon va ham amerika va ham o'zbekiston tolibon esa bu tikuvchalar bizga topshirilsin deb aytgandi amerika qo'shma elatlari bu amerika mulki va hech bir zamon tolibonga qaytarilmaydi degan fikrni bildirdi va o'zbekiston ham bu xususida o'z fikrini albattaki bildirgandi demak toliblar bu uchoqlar bizga tegishli deb da'vo qilib kelishgandi. mana endi shu kabi kelishuvga erishilgan ekan bu ikki o'rtadagi ya'ni toliblar bilan o'zbekiston o'rtasidagi munosabatlarga qanday ta'sir qilishi mumkin endi Taliban bayonot chiqarib o'zbekiston hukumatining shu qo'shnichilikni uh, nazarga tutgan holda bu borada oqilona qaror um, olishlari uh, kerak degan fikrni bildirdi va har qanday uh, kelishuvga borishdan bu bosh tortishi kerak degan jumlalarna ham o'z bayonotlarida aytib o'tgan chunki tolibon aytyaptiki bu tikuvcharlar afg'oniston mulki va amerika buni musodara qilish va va boshqaqa berishga haqqi yo'q degan fikrni bildiryapti albattaki o'zingizga ma'lum o'zbekiston va tolibon orasida shu do'stona munosabatlar mavjud va mana endi shu uch yil jarayonida o'zbekistonning yuqori martabali hayati kobulga keldi va tolibon bilan muzokaralar o'tkazdi buni endi bu tolibonning mana so'nggi bayonoti bir ozgina jiddroq bo'lganini sezish mumkin chunki bu har qanday muomala qilishdan bosh tortishi kerak degan fikrni bildirgan